Mana hurmatli gruppalar a'zolari, kanalimiz qatnashchilari. Mana payman ko'chatlarimiz 3-oktyabrda yerga o'tkazilgan. Bugun 6-oktyabr yerga o'zi ildiz tashlashni mana boshlagan. Mana bu ko'chatlarimiz ham mana bundan keyingisi ham mana mana keyin qatorlarga o'tadigan bo'lsak mana bu 3 kunda ichida o'zini ildiz sistemasida o'zi chiqargan. Mana keyingilarda o'tamiz. Keyingilar ham mana o'zi chiqarishni boshlagan. Mana undan keyingilarga yana o'tamiz. 3 kunda uje hammasi ko'chatlarni izlarman chiqarib o'tam mana. Hammasida bor. Mana tomchi tushib qolibdi. Bu payvand ko'chatlarimiz 3 sutkada uje shuncha ildiz ishlagan. Tagi yovoyligi mana shunda o'zini samarasini ko'rsatyapti. Bu yerda shurs ozgina balandligi tufayli payvand ko'chat qurilgan. Mana bu yerda bitta ko'chatimiz zur ildiz tashabdi. Menimcha eng yaxshisi ham shu bo'lsa kerak. Mana atroflardan mana shuncha mana uje ildizlarni tashlabdi. Menimcha eng ko'pisi shu bo'lsa kerak. Mana bu ko'chatlarimiz, payvand ko'chatlarimiz bu yerda ekishdan maqsad xo'sh, ana bunday shur yerda yig'ilib qolgan mana. Ana yana shunday shur bo'lganligi uchun shu ko'chatlarni shu yerda ekkanmiz mana. Ana. Ana endi shu payvandimizni mana yerga tashlagan ildizi. Mana. Mana bu yerda ham bor, bu yerda ham bor. Shu yerda tashlagan ildizi. Mana shuning uchun shu yerda ekkanmiz ana, bu yerda ham bor. Mana. Shu yer joylarimiz. Lekin payvand ko'chat mana shunday joyda mana o'zini ildizlar tashlab o'sibdi. Gruppamizga qo'ling, obuna bo'ling va do'stlarni ham taklif qiling. Kuzatib boring payvand ko'chatni bizni boshidan oxirigacha bo'lgan videolarni bu qadar yuborishga videosini harakat qilamiz.